Yosh iste'dodli xonanda davramizga taklif qilamiz. Hurmatli Hikmatulloh Majonov davramizga chorlaymiz. Salomat. Assalomu alaykum barcha-barchalarga. Kelinchoqlarimizga baxtlimiz, baxtli bo'lsin. Shu yerda kelinchoq opamizni ukalari taklif qilgan. Ukalarining bir ajoyib sovg'alari bor ekan. Marhamat, sizga ukalarni chaqiramiz oldimizga. Otajonlarga ajoyib sovg'alar bor ekan. Marhamat, qo'llab-quvvatlab tursanglar, birgalikda topshiramiz. Salomat. Hech bir yoqim tang yo'q edi xonada ko'nglim taskin topar edi go'zal opam yonida bugun uydan opam ketar yor bilan yelkasida iffat bilan hamda nomus olar opa ko'ngil Kuşkina, yüzü nurlayıp yaşkina Uçma desen arzu tamam, manzil tamam kuşkina Kesige mehman iken, bugün bildim gül yüzle Yığlar iken, keter çağın, bildirmeyen yoqam jang yo'q edi xonada ko'nglim taskin topar edi go'zal opam yonida bugun uydan opam ketar yor bilan yelkasida iffat bilan hamda nomus olam qarsa yila bo'lsin Opalarımız baktığımız gibi